Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bizlarni ijtimoiy tarmoqlarda ko'rib boruvchi hurmatli obunachilarimiz, bu yerlarni ko'rib turgan bo'lsangizlar, bu yerlar bir 5, 6, bir 10 yil oldin shunday bir hosildor, unumdor yerlar edi. Endi so'nggi marta qachon suv kelganligini to'g'risi eslab bilinman bu yerlara. Toqir yer bo'lib yotibdi endi. Ko'rib turgan bo'lsangizlar. Avval zekesh bor edi, bir suv asta-asta kamayishi sababli zekeshdan olib sug'orib berdik. Endi hozir zekeshdan ham suv yo'q-da. Xudo xolasa bir zo'r yo'lni o'ylab topibdilar. Hozir sizlarga ko'rsataman. Xudoga shukr, endi shu kunlar ham keldi. Biza orzu qilganimiz, niyat qilganimiz qachonlardir bir mo'jiza yuz berib, bu yerlardan sug'orib yana unumdor yerlarga aylantirish. To'g'ri, biroz suv olib kelish uchun yana yo'li bor, lekin ko'p расход lar kerak bo'ladi-da. Lekin buni без расход yo'l ham bor ekan bu yerda. Yana Oybek aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nechisiz? Bahodir, ishlar Sog'lig'ingiz yaxshimi? horma. Chakkamizlar, hormanglar. Ishlaringiz yaxshimi? Shukr Alloh. Yaxshimisiz? Yerni ko'rib turibsiz. Avo, aynan top-takir yer. Qurib yotibdi. Avo. Endi shu kunlar ham asta-asta ortda qolyapti-da. Zamonni rivojlanishi bilan bellar ham sug'orish imkoniyati ham paydo bo'lib boryapti. Ba, xudo xohlasa, Nechik endi yo'li bor buni? Quyoshli xonadon jamoasidan biza buni yechimini topdik. Bizlarga murojaat etaverasizlar. Buni yechimi oddiy. Xudo xohlasa, endi bu yoqda zamonimiz dorilamon gullar keldi. Alloh taoloning ne'matidan quyoshdan, quyosh panellaridan shu nechalli ulli gektar gektar yer bo'lishidan qaramasdan, agar yoningizda ko'l ham, zakash ham yo'q bo'lgan bo'lsa, bizada buni yechimi bor. Nechik desangizlar, sizlarga ko'rsatib o'tamiz yana. Kelinglar, ajoyib yechim. Hozir arzimon pul bilan 3 dona quyosh paneli bilan biza shuni xudo xohlasa hozir yechib narsani ko'rsatib beramiz sizga. Ina o'rtoqlar, ina hozir ina men sizlarga tushuntirib o'taman. Bu ina bizani oxirgi texnologiya Xitoydan kelgan Deltron brendidan bo'lgan nasosimiz 15 metr yerni suv yerni tenidan 15 metr balandligiga muammosiz eng zo'r tomoni 3 dona panel bilan 15 metr chuqurlikdan suvni скважина kasidan bosaverasiz ag'a. 10 gektar yeringiz bormi, 20 gektar yeringiz bormi? Bu avtomatik yorug' bo'lsa ishlab turaveradi aqbang. Azongi yorug'lik chiqdimi, sal kun yorishdimi, o'zi aqlli apparat o'zi ishlab boshlaydi, invertori bor. Ishlab boshlaydi to kun botincha. Bulut ko'p. Ava, bulutdan ishlayveradi. Bulutmi, yomg'irmi, qormi farqi yo'q. Ishlab turaveradi. Panellarimizga 20 yil kafolat beramiz. O'zlarimiz доставка установка ichida olib borib, o'rnatib, egasini rozi etib, ava kerak bo'lsa garantiya talonlarini ham hammasini pechat bosib beramiz. Ishlab ishlab turaveradi. Bundan buyoqda endi makka ekasmi, bug'doy ekasmi, shola ekasmi farqi yo'q. Любой sohaga ketaveradi. Agar ko'l etsangiz ham, ko'lingiz ham suv chiqarib beramiz. Necha so'm ketadi 3 panel bilan endi bu? 15 million atrofida bo'ladi. 15 million atrofida Bu bo'ladi. yomg'ir yog'ganda ham ketaveradi deysizmi? Ava yomg'ir qor farqi yo'q. Ustuna chalaklab suvni shu durishunda ham chalaklab suvni Ko'raveradi? qo'yavering. Hech muammosi yo'q. Sal suvni. Birovlar aytadi, ya suv desa chatnida ekan, boshqa aytadi, hech balo bo'lmaydi bizning panellara. 20 yil garantiyasi bor. Garantiyasi bor. Yana ishlayveradi. Yomg'irmi, qormi, ana ishlab turishini ko'ring nasosni. Ava aynan ta'sir qilmaydi, a? bulutni ham ko'rsat, bulutmi farqi yo'q, ishlayveradi. Ha, sizni bu nasosingizdan bizning nasos ham yaxshi, bu nasos ham ko'rsatib o'ting axir. Ha, bu Doğrusu движок ni- aytsam bu nasosdan bor-ku, ya'ni qurib yotgan yerni bor-ku, odam aytaman deb bu nasosdan necha yil bir pulim chiqib ketdi-da. Inshonch sarflajak pulimni inshonch sarflab, voy bu benzin ol, boshqa qil bilan Dünya Erçene'ye bardık. Gününe neçe 20 litre mi 30 litre salıp oturan ekanlar. Tar tar Erçezar mahallesinde barsanızda görese. Günü bilan tar tar. Ha, chiqib turishina qarang. Voh, yomon ketdi bu. Zinib turishina qarang. Yana. Benden geldim. Benden ham yo'l bormi? Yana. Keling, tushing ham o'rtaga. Assalomu alaykum. Endi bunga hozir shuncha masalan расход yo'qotasan, ne solasan, bunga bir tiyinlik расход ketmaydi axir. Ha? Yo'q, bu Alloh taoloning ne'matidan bepul o'rtoqlar. Quyosh panelidan ishlaydi. Dongda kun yorishgandan to kun botincha gubirdatib suvni berib yotaveradi. Bir kopeyka sarflash kerak emas. Garantiyasi bor. Qo'yib beramiz, servis ko'rsatamiz, bir yeri tushunmasalar tushuntirib beramiz. Agar buzilsalar tozasini almashtirib beramiz o'sha apparatni. Tozasini olib kelib berib ketamiz. Remont etaman, remont etib beraman, unday narsa yo'q. Akkalamiz tozasini qo'yib berib ketamiz. Masofaga qarab Bir kelishadi. quloq suv deymiz-ku. Yana ketib turibdi. Esa, hurmatli do'stlarimiz, agar kim adam sizlar ham ina shunday bir xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, telefon nomerlarimiz ina shu yerda bo'ladi, aloqaga chiqaverasizlar bemalol. Xorazmning qaysi bir точка sida bo'lsangizlar ham, endi qurib yotgan otizlar endi bo'lmaydi. Полный скважина dan ketib turibdi bu. Ya bir do'st salmadan tortib qo'yasizlar buni. Agar mol boqadigan fermerlar bo'lsa, mollarni sug'ormoqqa suv muammo bo'lib turgan bo'lsa, endi bundan buyonda muammo yo'q. Yechimi ina tayyor. Molingizni suvarasizmi, otizni suvarasizmi, shali suvarasizmi, gektar gektarlarga makkalarni suvarasizmi, farqi yo'q. Hammasidan ketaveradi shu mash. O nelardan stolba tortib urmaysan. Endi kerakmaydi, yo'q. Endi счетчик qo'yaman, tok tortaman, stolba dikaman, dokumentini izida yuriyman degan narsa kerak yo'q. Agar zakashingiz ko'lingiz bo'lsa ham kerakmaydi endi bizlarga. Biza 15 metr, 20 metr, 25 metr скважина ni uramiz, suvini chiqarib beramiz. Asa sog' bo'ling.